davlarning zo'rini bilaydi belgi bo'lsin. Bir choriqqa 200 ming puli bor. Bir choriqqa 200 ming. Bir choriqqa 200 ming puli bor. Shu davrada kim zo'r bo'ldi desa ochiq olsam bo'ladi. O'rtoqlar Zohid polvon ko'taryapti. Zohid polvon yechilsin. Talabgorlar bo'lsa chiqsin, yechilib ketsin. Ular qanday kart? Shorchidan chap qo'limda ko'kelakda Zohid polvon o'zim bor. Bir qo'y 200 ming pul, bir kumush izdigi bor. Zohidaga tabriklayman. Rahmat.